Karni yong'oq ko'chati olaman degan olmachamiz bo'lsa, videorolik davomida ko'rib o'tasizlar va esa malina ko'chati kerak bo'lsa ham shu akamizga bog'lanasizlar. Mana aka, yong'oq ko'chat, malina ko'chat bor. Bu yong'oq uje hosilga kirgan. Mana aka, 2-tadan 3-tadan hosil beryapti. Barchaga alangalik salom, sizlar bilan Surxon Media hamda Surxon TV kanali. Bugungi videolarimiz ya'ni yong'oq ko'chatdan videolar ham bo'ladi. A'zolarimiz kimgadir yong'oq ko'chat kerak bo'lsa, mana shu yong'oq ko'chat haqida ma'lumot berib o'tamiz va ekranda nomerlarni qoldiramiz. Akamizga bog'lanasizlar, yong'oq ko'chat kerak bo'lsa, kelishtirib albatta beradi. Ma'lumotini hozir tushuntirib o'taman. Videomiz yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Ana bu yong'oq ko'cha karlik, ha? Karlik yong'oq ko'cha. Bu yerga qancha bor? 2,5 ming dona. 2,5 ming dona yong'oq ko'chatlari bor. Bunga hozir 2 yil bo'ldi, amak. 2-yil. 2-yil bo'lgan ekan. O'sha hozir hosilga ham kirgan-a bu? Hosilga kirib, hosilni o'zim ko'zim bilan ko'rib, keyin sotishga. Akamiz hosilga kirgan bu yong'oq deyapti. O'z ko'zlari bilan ko'rgan. Hozir videorolik davomida ko'rsatib o'taman. Xo'p, garantiya yong'oqqa, hosilga kirishiga karlik yong'oq. Hozir men sizga bittasini hosilni ham ko'rsataman. Endi hozir ob-havomiz mana. Buni ayni hozir yekayotgan paytda, to'g'rimi amak? Yekayotgan paytda hosilni o'z ko'zingizdan ko'ring mana aka. Ko'rinyaptimi? Mana bu hosil mana aka. Azomatsiz mana yong'og'i, karlik yong'og'i bilan ko'rinyapti. Xullas, garantiyasi bor. Mutaxassis o'tkazilgan mutaxassis kelib ko'rib. Aha. Garantiya berilgan. Mutaxassis ko'rigidan o'tkazilgan, ko'rib, kelib, garantiyasi berilgan. Karlik yong'oq ko'chati olaman deganlar bo'lsa, ya'ni bog' qilaman deganlar yoki uyga ekaman deganlar bo'lsa ham, bog'lanasizlar, kelib, bemalol ko'rib, savdo qilasizlar. Yana yerdagi ham tukkan ekan-a? Mana bu yer tukkan. Buni endi kattasi tukkan bo'lishi mumkin, maydasi tukmagan bo'lishi deysiz mumkin. Mana aka, maydasi ham tukkani mana shu yerdan ko'rinib turibdi. Yong'oq karlik ko'chat kerak bo'lsa, bog'lanasizlar. Adres Surxondaryo viloyati Deno yurtida, Sitvorna shunday chapga buriladi, Denoda kelishda ichkarida ekan. Amakimiz nomerlariga qo'ydiraman ekranda. Bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. 2,5 ming dona ko'chat bor, 2 yoshda ekan. Buni hozir ayni paytda shu kecha kunda yekish kerak. Endi yekish jarayoni fevralgacha, martgacha mi bular? Martgacha. Martgacha ham bemalol yeksiz bo'ladi. Endi hozir uxlagan payti olbor yeksangiz ham mart oylariga borib gullab ko'karib qoladi. Amak, bularni endi misol uchun olotganlar bo'lsa narxini so'raydi, necha puldan deyishi mumkin? Kelishamiz, necha pul? Kelishamiz, ha? Endi sotdingizmi, necha puldan sotyapsiz hali? 10 ming ham sotdim, 12 ming ham sotdim. Ko'chatiga qarab, ha? Ko'chatiga qara. Ko'chatiga qaraganda mayda, kattaligiga qarab 10 mingdan qanchagacha? Ha, 6 ming, 7 minggacha sotiladi. 6 ming, 7 ming, 10 ming, 15 ming atrofida qarab realni olatgan odam bo'lsa ko'proq kelishtirib berasiz albatta. Garantiyalari bor, ha? Manga hozir qog'ozga ko'rsatdim akam, mana shu kistanda soldim deymanda. Qog'ozda ko'rsatganlar hammasi 2,5 ming dona ko'chat bor, garantiya, hammasi tugadi. Misol uchun bu yil oshib-yil yetgandan o'sha tugaveradi-a bu? Tugadi, ha, mana qo'shni olib yetib hali. Qo'shnilari olib yetgan, bemalol tukkan, ichkarida ko'rsataman yong'oq tukkan jarayonlarini ham sizlarga. Sovchi kimdir ishonmasligi mumkin. Xo'p, mana aka, 2-tadan tukkan mana. Buni endi olib keng joyga qo'ysa bemalol tugadi. Mana 2-tadan yong'oq, karlik yong'oq ko'chatini olaman deganlar bo'lsa, bog'lanasizlar, dehqonchilik kelishtirib beraman akam. Xo'p, yana tukkanini hozir ko'rsataman sizlarga. Ichidan yurib mana aka. Ko'rdi, ko'rdi mana. Xullas tukkalari mana aka. Xullas ular yeb, terib olib, qordan keyin. Aha. Azonachamiz karlik yong'oq ko'chati olsalaringiz, ekrandagi nomerga bog'lanasizlar, garantiya yong'oq tugadi, 2 yillik ko'chat ekan. Mana ko'rsatyapman yong'oq ichida o'zim yurib, qor bo'lgan. Ya'ni bizda kun sovuq, to'g'richasiga umid qilaman. Endi har xil ekan, 10 mingdan boshlanib, yuqoriga qarab ko'tarilib ketadi. Realni 2 mingta olayotgan bo'ladim, 500 ta olayotgan bo'ladim, 100 ta olayotgan bo'ladimi? Nechta olsangiz, ekrandagi nomerlarga bog'lanasizlar, amakimiz bilan kelishtirib beradi. Telefon nomeringiz bo'yakimi, bir aytib yuborasizmi? Yo'q, shuni aytaman. 99lik. Mana shuni? Xo'p, 99lik. Xo'p, 718 60 56 shu nomera ekranda ham yozib qoldiraman. A'zolarimiz bemalol oladiganlarsa bog'lanasizlar, amakimiz kelishtirib beradi. Adresini qaytarib o'taman. Manzil Surxondaryo viloyati Deno tumani Yurtchi mahallasi. Shu nomerlarga bog'lanasizlar, ko'chatni kelishtirib beradi. Nechta olsangiz ham albatta kami bor, kelishtirib beradi. Bu ko'chatni shu kecha kunduz yeksa juda zo'r bo'ladi. Azonachanimiz yanvarni boshidan bilan oxirida bilan fevralda ekasizmi? Bemalol kelib kelishasizlar, kelishtirib beradi. Ko'chatlarga garantiya. Uje hosilni ko'rdilaringiz.
reklama beraman degan obunachingiz bo'lsa, ko'chat reklama bormi, uy reklama bormi, ekranda admin nomeri bor, bemalol bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Xayr, sog' bo'linglar, keyingi videoga ko'rishguncha.